Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. 8-sinf geografiya darsida bugun sizlar bilan aholiga xizmat ko'rsatish sohalari, O'zbekistonda rekreatsiya va turizm mavzularini o'rganamiz. Demak, diqqat bilan e'tiboringizni qarating. Xizmat ko'rsatish sohalari, ya'ni mamlakatimizda davlat byudjetining qariyb 60% ijtimoiy sohani rivojlantirishga yo'naltirilmoqda. U asosan moddiy ne'mat ishlab chiqarmaydigan sohalarga, ya'ni ularga fan, ta'lim, sog'liqni saqlash, jismoniy tarbiya va sport, san'at, uy-joy xo'jaligi, maishiy xizmat, dam olish maskanlari, boshqaruv sohalarini qamrab oladi. Aloqa xizmat ham xizmat ko'rsatish sohalari orasida alohida ahamiyatga ega. Ya'ni u moddiy ne'matlar ishlab chiqarmaydigan sohalar safiga kiradi va uni xizmat ko'rsatish sohasi ham deb yuritiladi. Iqtisodiyotimizni barqaror rivojlantirishda xizmat ko'rsatish sohasini ahamiyati tobora katta rol o'ynab bormoqda. Hamda xizmat ko'rsatish sohalari tarkibi juda xilma-xil va murakkab sanaladi. Va ana shu sohalarning bosh vazifasi aholiga xizmat ko'rsatishni ko'paytirish hamda ularning turi va sifatini yaxshilashdan iborat. Xizmat ko'rsatish muassasalarini joylashtirishda xizmat ko'rsatish sohalarini, korxona va muassasalarini aholi asosan qayerda gavjum bo'lsa, o'sha joyda barpo qilinadi. Ya'ni hamma hududda ham har bir xizmat ko'rsatish tarmog'iga talab bir xil darajada emas. Ya'ni asosan bu xizmat ko'rsatish sohalarini aholi gavjum hududlarida joylashtiriladi. Aholisi kam bo'lgan qishloq joylarda biz katta hajmdagi savdo do'konlarini joylashtira olmaymiz. Sababi u hududda ana shu muassasani joylashtirishda, demak, iqtisodiy samara keltirmaydi. Xizmat ko'rsatish muassasalarini joylashtirishda xizmatga bo'lgan talabning davriyligi ham jiddiy ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni har bir ko'rsatilayotgan xizmatga talab bir xil me'yorda emas va davriyligi ham doimiy emas. Ayrim xizmat ko'rsatish sohalarimizning davriyligi nisbatan qisqaroq, ayrimlarningki uzunroq. Shundan kelib chiqib, ana shu muassasalarni joylashtirishda shu sohaga bo'lgan talabning davriyligi ham inobatga olinadi. Aholiga xizmat ko'rsatish sohalari ikkita guruhga bo'linadi. Ya'ni ehtiyojiy xizmat hamda ish xizmatiga. Ehtiyojiy xizmatga sog'liqni saqlash, maishiy xizmat hamda ta'lim xizmati kiritilsa, ish xizmatiga maslahat markazi, axborot xizmati, ijara xizmati, reklama xizmati hamda boshqa xizmatlarni biz ish xizmatiga kiritamiz. Axborotlarni tarqatish, shuningdek, mamlakat iqtisodiyotini boshqarishda aloqa xizmati muhim o'rin tutadi. Aloqa xizmati ikki turga bo'linadi, ya'ni pochta aloqasi hamda elektron aloqaga. Pochta aloqasi bu turli pochta jo'natmalari, ya'ni xat, bandirol, posilkalarni qabul qilish, jo'natish va yetkazib berishni o'z ichiga oladi. Pochta aloqasiga o'xshash xizmat yurtimizda bundan 2,5 ming yil avval ham mavjud bo'lgan. Elektron aloqaga esa telefon, telegraf, radio, televideniya, elektron pochta kabi xizmatlarni kiritamiz. Telegraf aloqasi yurtimizda 19. asrning 80. yillari temir yo'l qurilishi bilan bir qatorda vujudga kelgan. Dastlabki telegraf stansiyasi bundan bir asr avval Toshkentda ishga tushirilgan. Respublikamizda mobil aloqa xizmati ham eng tez rivojlanayotgan xizmat turlariga kiradi va endilikda ushbu xizmatdan foydalanuvchilar soni 19 milliondan oshdi. Respublikamizda 1985 yilda ishga tushirilgan Toshkent teleminorasi Buyuk Minoralar Xalqaro Federatsiyasi ro'yxatiga kiritilgan bo'lib, balandligi 375 metrni tashkil qiladi va dunyoning yetakchi 10 ta teleminora safiga kiritiladi. Va mana shu suratni ko'rib turganingizdek, Toshkent teleminorasi 10 ta eng baland teleminoralar ichida 9-chi o'rinda turishini ko'rib turishimiz mumkin. Xizmat ko'rsatish sohalari ichida matbuotchilik sohasi ham alohida ajralib turadi. Biz o'qiyotgan darslik, kitob, jurnal va boshqa matbuotchilik korxonasi bo'lgan nashriyot va bosmaxonalarda tayyorlanadi va so'nggi yillarda mana shu sohaga qaratilayotgan e'tiborni ortib borishi natijasida yangi zamonaviy texnika va texnologiyalar ham ushbu sohaga jalb qilinadi. Dastlabki bosmaxona 15. asr o'rtalarida Germaniyada vujudga kelgan va bizda 19. asrning oxirlarida ishga tushirilgan. Bugungi kunga kelib mamlakatimizda 120 dan ortiq bosmaxona ham faoliyat ko'rsatmoqda.
Aholiga xizmat ko'rsatish sohalari orasida ta'lim ham alohida ahamiyatga ega. Bugungi kunga kelib mamlakatimizda 10 mingga yaqin umumiy o'rta ta'lim maktablari faoliyat ko'rsatmoqda va mamlakatimizning savodxonlik darajasi ham 99.3% ni tashkil qildi va ushbu ko'rsatkich bo'yicha dunyodagi eng yuqori ko'rsatkichlardan birini tashkil qiladi. Aholiga xizmat ko'rsatish sohalari orasida sog'liqni saqlash tizimini ham alohida o'rni bor. Ya'ni fuqarolarimizning o'rtacha umr davriligi 1990-yilda 67 yoshni tashkil qilgan bo'lsa, 2017-yilga kelib 74 yoshga yetganini ta'kidlab o'tish joiz. Ya'ni O'zbekiston mana shu ko'rsatkich jihatdan rivojlangan mamlakatlar qatoridan joy oldi. Ya'ni sog'liqni saqlash tizimiga so'nggi yillarda alohida ahamiyat berilayotganligi sababli mazkur tizimga malakali kadrlarni hamda so'nggi zamonaviy tibbiyot uskunalarini olib kelinishi natijasida tibbiyot sohasida ham sezilarli darajada o'sishni kuzatishimiz mumkin. Aholining ovqatlanishini yaxshilash, uni un va tuzni zarur mikroelementlar bilan to'yintirish, onalar va bolalarni vitaminga boy dori-darmonlar bilan ta'minlash bo'yicha amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar tufayli bugungi kunda bolalarimizning 92% rivojlanish ko'rsatkichlari bo'yicha Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti standartlariga mos keladi va ushbu ma'lumotlardan bizning sog'liqni saqlash tizimi ham rivojlanish ko'rsatkichlarini ancha tez sur'atlarda o'sayotganini kuzatishimiz mumkin. Endi esa sizlar bilan O'zbekistondagi rekreatsiya va turizm sohalari bilan tanishib chiqamiz. Xizmat ko'rsatish sohalari orasida rekreatsiya xizmati so'nggi yillarda keng rivojlanmoqda. Rekreatsiya xizmati mehnat qilish jarayonida sarflangan kuch, energiyani tiklashda muhim omil sanaladi. Rekreatsiya xizmatini rivojlanishi uchun zarur bo'lgan omillar quyidagilardan iborat. Ya'ni kundalik ehtiyojlardan orttirilgan mablag', rekreatsiya resurslari va rekreatsiya xo'jaligining mavjud bo'lishi bu uni rivojlanishi uchun zarur bo'lgan omillar safiga kiritiladi. Rekreatsiya resurslari ikki xil, ya'ni tabiiy va madaniy tarixiy rekreatsiyaga bo'linadi. Tabiiy rekreatsiya resurslariga tabiiy sharoit va tabiiy boyliklari zaminida vujudga kelgan sharsharalar, g'orlar, buloqlar, so'lim tog' yonbag'irlarini kiritamiz. Toshkent viloyatidagi Chimyon, Farg'ona vodiysidagi Shohimardon, Chodak, Nanay, Quvasoy, Bog'i Shamol, Chortoq dam olish maskanlari hamda Buxoro viloyatidagi Sitorai Mohixosa, Qashqadaryo viloyatidagi Miroqi kabi dam olish zonalari tabiiy rekreatsiya resurslariga kiritiladi. O'zbekiston tarixiy madaniy rekreatsiya resurslariga boy mamlakatlardan biri sanaladi. Qadimgi shaharlar, maqbaralar, qal'alar, me'morchilik obidalari, muzeylar mamlakatimiz madaniy merosini tashkil qiladi. Tarixiy madaniy obyektlar asosan Samarqand, Buxoro, Xiva, Shahrisabz, Toshkent va Qo'qon shaharlarida saqlanib qolgan va bular mamlakatimizning madaniy tarixiy turizm markazlari hisoblanadi. Ajdodlarimiz bunyod etgan 36 mingdan ortiq tarixiy obidadan faqatgina bugungi kunda 7 mingtasigina saqlanib qolingan va ushbu suratlarda ana shu tarixiy madaniy rekreatsiyaga taalluqli bo'lgan madaniy yodgorliklarimizni ko'rishingiz mumkin. Sayyohlik turizmi dunyo iqtisodiyotining eng jadal rivojlanayotgan sohalaridan biri hisoblanadi. Uning rivojlanib borishi ko'plab mamlakatlarning katta daromad manbayiga aylanib bormoqda. Birlashgan Millatlar Tashkilotining Jahon sayyohlik tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, 2015-yilda dunyo bo'yicha 1.184 milliard sayyoh qayd etilgan bo'lsa, 2016-yil yakuniga kelib, bu ko'rsatkich 1 milliard 1235 million kishiga yetdi, ya'ni 3.9% ga oshganini kuzatishimiz mumkin. Sayohatchilarga ko'rsatilgan eksport xizmatlari qiymati esa 2015-yilda qariyb 1.5 trillion AQSh dollarini tashkil qilgan bo'lsa, bu ko'rsatkich 2016 va 2017-yillarda sezilarli darajada oshdi. Butun jahon turizm va sayohatlar bo'yicha kengashi ma'lumotlariga ko'ra, O'zbekiston sayyohlar tashrifi bo'yicha dunyo mamlakatlari reytingida 150-o'rinni egallaydi. Va ana shu asosiy
kirib kelayotgan sayohatchilarimiz bizning tarixiy madaniy meroslarimizga qiziqishini ortib borishini kuzatishimiz mumkin va so'nggi yillarda O'zbekistonga tashrif buyuruvchilar soni ham keskin ortib bormoqda. Mamlakatimizda tarixiy obidalarning qariyb 200-tasi UNESCO'ning madaniy meroslari obyektlari ro'yxatiga kiritilgan va mana shu madaniy meros obyektlariga kiritilgan mamlakatimizdagi tarixiy me'moriy obidalarni keltirib o'tilgan. Rekreatsiya xo'jaligi tarkibiga mehmonxonalar, dam olish uylari va bazalari, sanatoriyalar, tur bazalari, turistik transport va boshqalarni kiritishimiz mumkin. Va so'nggi yillarda mana shu turizm sohasiga bo'lgan talabning ortib borayotganligi va ko'plab sharoitlarni yaratilishi, chet eldan kirib kelayotgan sayyohlarga ancha yengilliklarni berilishi natijasida bizning hududda mehmonxona xo'jaliklari, dam olish uylari va sanatoriya, turistik bazalarni rivojlanishida ham keskin o'sishlarni kuzatishimiz mumkin. Demak, aziz o'quvchilar, bugungi mavzuyimiz sizlarga tushunarli bo'lgan bo'lsa, mavzuyimizni mustahkamlash qismiga o'tamiz va ushbu mustahkamlash qismida sizlarga bugungi mavzu bo'yicha o'tilgan ma'lumotlar keltirib o'tilgan. Ana shu ma'lumotlarning to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini tekshirib olishimiz kerak bo'ladi. Agar to'g'ri javob berilgan bo'lsa, siz plus ishorasini qo'yasiz, agar noto'g'ri ta'rif keltirilgan bo'lsa, minus ishorasi orqali tekshirib boramiz. Birinchi tarifimiz Toshkent teleminorasi 1985-yilda qurilgan bo'lib, balandligi 375 metrga teng. Xo'sh, aziz o'quvchilar, ushbu tarifimiz to'g'ri keltirilganmi? Keling endi javobingizni tekshirib ko'ramiz. Demak, ushbu tarifimiz to'g'ri ko'rsatib o'tilgan. Keyingisi mamlakatimizning savodxonlik darajasi 89.3% ga teng. Xo'sh, ushbu ko'rsatkich to'g'ri berilganmi aziz o'quvchilar? Demak, bu javobimiz noto'g'ri berilgan. Ya'ni mamlakatimizning savodxonlik darajasi 99.3% ni tashkil qiladi. Ajdodlarimiz bunyod etgan 36 mingta tarixiy obidadan faqatgina 7 mingtasigina saqlab qolingan. Demak, ushbu tarifimiz to'g'ri ko'rsatilgan o'quvchilar? Demak, bu tarif to'g'ri berilgan. Samarqand, Buxoro, Xiva, Shahrisabz, Toshkent, Qo'qon shaharlari mamlakatimizning yirik turistik markazlari sanaladi. Qani o'ylab ko'ring aziz o'quvchilar, ushbu shaharlarimiz haqiqatan ham mamlakatimizning yirik turistik markazlari sanaladimi? Demak, bu javobimiz ham to'g'ri ko'rsatib o'tilgan. Keyingisi rekreatsiya xo'jaligi tarkibiga mehmonxonalar, dam olish uylari, sanatoriyalar, tur bazalar, turistik transport va boshqalarini kiritamiz. Xo'sh, haqiqatan ham rekreatsiya xo'jaligi tarkibini ushbu sohalarimiz tashkil qiladimi? Keling, endi javobingizni tekshirib ko'ramiz. Demak, ushbu tarifimiz ham to'g'ri ko'rsatib o'tilgan. Endi esa sizlarga mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni daftaringizga yozib olishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni birinchi topshirig'imiz darslikdagi aholiga xizmat ko'rsatish sohalari. O'zbekistonda rekreatsiya va turizm mavzusini yaxshilab o'qib chiqing hamda O'zbekistondagi rekreatsiya va turizm sohasiga tegishli bo'lgan obyektlardan biriga ta'rif yozing. Demak, ushbu topshiriqlarimiz sizlarga tushunarli bo'lgan bo'lsa, bizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, 8-sinf O'zbekiston tarixi darsini boshladik. Yodingizda bo'lsa, 8-sinf O'zbekiston tarixi darsidan Buxoro amirligidagi davlat boshqaruvi va harbiy ish mavzulari sizga mustaqil bajarish uchun topshiriq sifatida berilgan edi. Siz ushbu mavzularda Buxoro xonligining Buxoro amirligidagi lavozimlarning bir-biridan farqi, o'sha sulolalar davridagi lavozimlar hamda Timuriylar davridagidan ko'ra Buxoro amirligidagi harbiy holat haqida sizda ma'lumot paydo bo'lgan edi. Xo'sh, ushbu mavzularni qay darajada o'zlashtirganligingizni keling o'tilgan mavzuni takrorlash uchun berilgan quyidagi testlar yordamida tekshirib olamiz. Birinchi testimizda Buxoro amirligida amirdan keyingi ikkinchi shaxs qaysi lavozim egasi edi? Xo'sh, bir o'yla ko'rdingizmi?
Buxoro amirligida amirdan keyingi ikkinchi lavozim. Bu Qo'shbegi lavozimi edi. Xo'sh, Qo'shbegi lavozimining asosiy vazifasi qani bir sanab o'tingchi. U Buxoro arkida yashar edi, poytaxtni boshqarar edi, davlatdagi barcha ishlarni kerak bo'lsa, amirning o'rnidan ham ko'plab vakolatlarga ega edi. Demak, butun devonning rahbari ham Qo'shbegi edi. Qo'shbegi lavozimi bu katta lavozimlardan biri hisoblanar ekan. Xo'sh, Devonbegi qanday lavozim edi aziz o'quvchilar? Moliya vaziri. Otaliq esa, xo'sh, amirlik davrida otaliq qanday vazifani bajargan edi? Siz balki shahzodalarning tarbiyalovchisi degan javobni bergan bo'lishingiz mumkin, lekin bu Buxoro amirligida kelganida bu lavozimning nufuzi ancha pasayib, u suv xo'jaliklari yoki qurilish hamda suv xo'jaliklari bo'yicha boshliq vazifasini o'tadigan lavozim darajasiga tushib qolgan edi. Mehtar lavozimi haqida ham sizda albatta javob bor. Chunki siz daftaringizga har bir atamani ta'rifi bilan yozib, yod olgan bo'lishingiz kerak edi. Ikkinchi testimiz amirlikda davlat bayrog'ini daxlsizligini saqlanishini ta'minlash, shuningdek, eng ishonchli shaxs sifatida oliy hukmdorning o'sha davlat marosimlarida amir dasturxonidagi taomlarni tortish va nihoyatda mas'uliyatli vazifani bajargan lavozimni aniqlang. Xo'sh, bularning orasida qaysi biri xuddi shunday mas'uliyatli vazifani bajargan ekan? Javoblarni topib oldingizmi? Keling, ularni bir tekshirib ko'ramiz. Demak, bunday ishonchli, mas'uliyatli lavozim bu to'xsoba lavozimi ekan. Keyingi testimiz Buxoro amiri Nasrullo tomonidan harbiy islohot o'tkazilgan sanani aniqlang. Xo'sh, nechinchi yilda harbiy islohot o'tkazib, o'sha sarboz, navkar hamda topchi sifatida o'z askarlarini bo'lib, hatto sarbozxona ham ochgan Amir Nasrullohning islohotlarini so'ralmoqda. Xo'sh, bu nechinchi yilda sodir bo'ldi bu voqea? 1837-yilda. Bilimlarimizni tekshirib oldikmi? Endi oldingizda daftarlarni olgan holdim, yangi mavzuyimizni yozib olamiz. Yangi mavzuyimiz Buxoro amirligida ijtimoiy-iqtisodiy hayot, amirlik shaharlari, ichki va tashqi savdo. Mavzuni yozib olgan bo'lsangiz, quyidagi rejalar asosida bilimlarimizni oshirib olamiz. Demak, birinchi o'rinda biz Buxoro amirligining hududi, aholisi va yer egaligi bilan tanishib chiqamiz. Soliq siyosati Buxoro amirligidagi va Buxoro amirligidagi eng yirik shaharlar haqida bilimga ega bo'lamiz. Ichki va tashqi savdo haqida ham bilimga ega bo'lasiz. Rejalar bilan tanishgan bo'lsangiz, keling boshladik. Mavzuyimizni diqqat bilan xaritaga e'tiboringizni qarataman. Chunki 19-asrda amirlikning o'sha yer maydoni qayerlarni tashkil etardi deganda siz albatta xaritadan ko'rsata olishingiz kerak aziz o'quvchilar. Bu hozirgi Qozog'istonning Turkiston viloyatlari, hozirgi Tojikistonning o'sha Xo'jand, O'ratepa, Hisor vodiylari va Afg'onistonning bir qismi, Turkmanistonning Murg'ob daryosigacha bo'lgan hududlar va Zarafshon daryosining yuqori oqimigacha bo'lgan hududlarni o'z ichiga olgan yer maydoni 200 ming kvadrat kilometrga teng bo'lgan hudud Buxoro amirligi hududi deyilar ekan. Xo'sh, siz bu hozirgi o'sha Qashqadaryo, Surxondaryo hamda Samarqand viloyatlari, Jizzax kabi viloyatlar ham Buxoro amirligining asosiy hududlari bo'lgan ekan siz o'quvchilar. Siz hech ikkilanmasdan hozirgi O'zbekiston siyosiy xaritasidan ham mana shu hududlarni siz Buxoro amirligi hududi sifatida tasavvur qilishingiz kerak bo'ladi aziz o'quvchilar. Aholisi 2 million yodingizda qolsin, aholisi 2 million va aksariyatini o'zbeklar tashkil etgan. Shu barobarida o'zbeklar, tojiklar, turkmanlar, qozoqlar ham mavjud bo'lgan ekan Buxoro amirligida. Va aholisining 90% qishloq xo'jaligi bilan band.
75% sug'oriladigan yerlariga g'alla hamda paxta kabi ekinlarni ekib asosiy hosilni olishgan ekan Buxoro amirligida. Xo'sh, Buxoro amirligining yer maydoni va aholisi bilan tanishib oldikmi? Bilimga ega bo'ldingizmi? Endi keling, uning o'sha yer egaligiga oid bilimlarimizni kengaytirib olamiz. Har doimgidek Buxoro xonligining kabi barcha yerlar davlat yerlari, ya'ni amlok yerlari deb atalgan. Bu davlat yerlarida o'sha sug'orilmaydigan yaylovlar yoki tog' yoki qir oldi hududlari jamoa yerlariniki bo'lgan. Asosiy ekin ekiladigan yerlar esa barchasi amirniki bo'lib, amir o'zining yaqin qarindoshlariga bu hududlarni suyurg'ol tarzida bergan ekan. Sovg'a tariqasida. Sovg'a tariqasida berilgan yerlardan faqat bir maqsadda, ya'ni urush paytlarida bu yerlarni olgan o'sha hukmdorlar yoki o'sha beklar qorachirik qo'shinini to'plab berishi kerak. Xo'sh, o'tilgan mavzuda siz bilan tanishgan edik. Qorachirik bu nima? Yoki bu qaysi ibora? Zukko o'quvchilarimiz allaqachon topishdi. Qorachirik bu nomuntazam qo'shin, faqat urush paytlari yig'iladigan qo'shin ekan. Suyurg'ol egasiga xuddi shunday talablar qo'yilgan va albatta davlatga soliq to'lab turishi kerak bo'lgan. Keyingi yer egaligi bu mulk, ya'ni xususiy yerlar. Bu avloddan avlodga meros bo'lib qolgan. Tanho yerlar esa avloddan avlodga meros bo'lib emas, faqat o'sha mansabiga qarab berilgan yerlar. Tanho egasi tanhodor deb atalgan. U nafaqat o'sha hosilga, balki o'sha hududda joylashgan ko'priklar bormi, shaharlar bormi, karvonsaraylar bormi, ularga ham egalik qilgan va yig'ilgan soliqlarni bir qismini o'ziga olib, qolgan qismini esa bochqaga, ya'ni xazinaga to'latib turgan. Vaqf yerlari haqida ham sizda bilim bor aziz o'quvchilar, bular masjid, madrasa, xonaqoh kabi hududlarga tegishli bo'lgan yerlar. Bu yerlarni o'sha sadrlar, mudarrislar va mutavallilar boshqargan. Mutavalli vaqf yerlarini boshqaruvchisi. Chunki vaqf yerlar ham katta-katta yerlar bo'lgan. U yerlardan tushgan hosildan tushgan foyda o'sha mudarrislarga va talabalarga yoki masjid, madrasalarni bunyod etishga ishlatilgan ekan. Demak, yer egaligi haqida ham sizga bilim paydo bo'ldimi aziz o'quvchilar? Endi keling, Buxoro amirligidagi soliqlar bilan tanishib o'tamiz. Buxoro amirligidagi asosiy soliq bu xiroj solig'i ekan. Xiroj haqida siz albatta bilimga egasiz, chunki har bir davrda o'sha xiroj solig'i bo'lgan. U hosilning 5dan 2 qismini tashkil etar ekan. Tanaboni esa bog' va polizlar uchun olinadigan soliq. Keyinchalik polizlar uchun alohida soliq olingan. Bog'ning uzoq yaqinligiga qarab tanabona solig'ining miqdori belgilangan ekan. Poliz ekinlari uchun esa qo'sh puli deb ataluvchi soliq olingan. Zakot esa mol mulkning 2.5% miqdoridagi soliq. Ba'zan yaylovlarda o'sha 15 million boshgacha qo'ylar ham boqilgan. Aynan mana shu chorva mollaridan ham olinadigan soliq zakot deb ham atalar ekan. To'la, ya'ni bu yangi ibora, buni albatta yozib olishingiz kerak. Bu harbiy harakatlar uchun yig'iladigan soliq. Urush paytlarida aholidan olinadigan soliq nima deb atalar ekan Buxoro amirligida? To'la deb atalar ekan. Xo'sh, soliqlar haqida biz bilib oldik va endi keling amirlikdagi shaharlar. Biz bilamiz, Buxoro shahri amirlikning eng asosiy poytaxt shaharlaridan biri bo'lgan. Xo'sh, bir yodga olingchi, Buxoro shahriga qachon poytaxt maqomi berildi? 1533-yilda Ubaydullaxon davrida poytaxt maqomi berilgan ekan. Lekin uning Buxoro, ya'ni shahar ko'rinishiga ega bo'lishiga esa ancha vaqtlar ketgan. Buxoroning atroflari mana bunday paxsa hamda pishiq g'ishtdan qilingan tepasi burchlar bilan va qal'alar bilan baland devorlar bilan o'ralgan va har bir devorda oraliq masofasiga qarab darvozalar o'rnatilgan. Demak, Buxoro shahrini ham xuddi Toshkent shahriga o'xshash
12 ta darvozasi bo'lgan ekan. Buxoroni bilasiz, Tangrining jamoli ma'nosini ham bildiradi. Shuningdek Qubbatul Islom, Islom dinining gumbazi yoki Islom dinining quvvati deb ham nomlangan. Buxoroning yoshi 2500 yoshga teng bo'lgan va Buxoro o'sha Ashtarxoniylar davrida 1601 dan to 1920 gacha o'sha poytaxt maqomidan tushmaydigan poytaxt vazifasini o'tab yirik shahar ko'rinishiga ega bo'lgan ekan. Va Buxoroda 100 dan ortiq madrasa, 300 dan ortiq masjid, 38 ta karvonsaroy. Mana bu karvonsaroy deyiladi aziz o'quvchilar. O'zining xos hujralari bor. Bu yerda o'sha asosan Rabotda joylashgan karvonsaroy. Rabot bu tashqi shahar. Xo'sh, madrasalarning sonining ko'p bo'lishiga ham sabab 19-asrga kelib Samarqandning nufuzi ilm ma'rifatda pasayib, Buxoroning nufuzi ortib ketadi. Shu sababdan ham Buxoro ilm ma'rifat yoki o'sha Islom dini markazi sifatida namoyon bo'lar ekan aziz o'quvchilar. Yana bir yirik shaharlardan biri bu Samarqand. Bu buning ham yoshi bilasiz, eng qadimiy shaharlarimizdan biri. Xo'sh, u necha yoshga kirgan ekan Buxorodan so'ng albatta eng qadimiy shahrimiz bu Afrosiyob misolida olingan 2750 yoshda bo'lgan. Samarqand dunyoning husni Sayqali ro'yi zaminas deb ham ataladi, ya'ni dunyoning husni deb ulug'langan shahar ham baland devor bilan o'ralib 6 ta darvozasi bo'lgan ekan. Har bir darvozadan olib boriladigan yo'l uning markaziy maydoni Registon maydoniga olib borilgan ekan aziz o'quvchilar. Registon maydonidagi o'sha me'moriy obidalar haqida sizda albatta internet orqali qo'shimcha ma'lumot olsangiz bo'ladi. Aholisi o'sha paytda 25-30 ming kishiga teng bo'lgan ekan. O'sha davrdagi manbalarda aytilishicha, Samarqandning hozirgi obodonchiligi 1780-yil, ya'ni Amir Shohmurod, bilasiz, Mas'um Amir nomi bilan tanilgan Amir Shohmurod davrida boshlangan bo'lib, 1809-yillarda bu bir shahar yo'siniga kirgizildi. Ya'ni o'sha devorlar bilan o'rab, qaytadan ta'mirlanib, shahar ko'rinishiga kimning davrida keltirilgan ekan aziz o'quvchilar? Amir Shohmurodning davrida. Samarqand haqida ham biz ma'lumotga ega bo'ldik. Buxoro amirligida hunarmandchilikda asosan o'sha to'qimachilik bo'zlari, ayniqsa o'sha Samarqandda tayyorlangan qizil baxmal matolari Buyuk Ipak yo'lidagi eng asosiy talabgor matolardan bo'lgan. Shuningdek, bo'z, olacha kabi matolar ham asosiy savdogarlarni savdosini yuritadigan matolari bo'lgan. Shuningdek, temirchilik va yog'och o'ymakorligi hunarmandchilikning eng rivojlangan tarmoqlaridan biri bo'lgan ekan. 1804-yilda o'sha Orenburgda Buxoro amirligi savdogarlari uchun alohida qarorgoh ochilibdi. Bilamiz, 17-asrga borib Buyuk Ipak yo'li deyarli o'z faoliyatini yakunladi. Natijada Buxoro amirligining asosiy savdodagi qo'shnilari bular Rossiya, Xitoy, Eron va Hindiston edi. Ular Yevropa davlatlariga chiqa olmas edilar. Shu sababdan ham asosiy savdodagi ulush bu Rossiyaga teng keldi aziz o'quvchilar. Savdo karvonlarining aksariyati Rossiya bilan savdo olib borib, asosiy ekin paxtani ular Rossiyaga yetkazib berishar edi. Misol tariqasida, masalan, 1844-yilda Buxoro xonligining O'rta Osiyo va Rossiya tashqi savdosidagi ulushi 25%ni tashkil etgan bo'lsa, 1864-yilga kelib 42%ga ko'tarildi. Demak, asosiy savdo qo'shnimiz, savdo qiladigan asosiy qo'shnimiz bu Rossiya bo'lib qolgan ekan. Demak, o'tilgan mavzuimizni biz mustahkamlab olamiz aziz o'quvchilar, chunki biz siz bilan Buxoro amirligidagi ijtimoiy-iqtisodiy hayotda Buxoro amirligining hududi bilan tanishib chiqdik. Aholisi qancha ekan aholisi? 2 million. Yer maydoni esa 200 ming kvadrat kilometrligi haqida soliqlari qani bir sanab o'taylikchi, qanday soliqlari bor ekan? Xiroj, zakot, qo'sh puli, to'la kabi, tanoboni kabi soliqlari bo'lgan ekan. Ularni albatta siz daftaringizga yozib, atamalariga ta'rif berishingiz shart bo'ladi. Shuningdek, yer egaligi, xo'sh, qanday yer egaliklar bilan tanishib o'tdik? Amlok, zakot,
Doğru aytdim mayiz o'quvchilar zakot deb. Demek sizni bir sınadım. Demek zakot bu soliqlarga kirar ekan. Amlok, xo'sh, yana qanday yerlar? Vaqf yerlari to'g'ri va asosiy mulk hamda tanho yer egaliklari mavjud bo'lgan ekan. Amirlik shaharlari bilan ham tanishdik aziz o'quvchilar. Amirlikdagi eng yirik shaharlar bular Buxoro va Samarqand ekan. Qani bir topib ko'ringchi, qaysi shaharning darvozasi 12 ta ekan? Demak, darsimizni diqqat bilan eshitgan o'quvchilarimiz allaqachon topib olishdi. Buxoroning darvozasi 12 ta ekan. Samarqandni shahar ko'rinishiga keltirgan hukmdor kim ekan? Amir Shohmurod. Hunarmandchilikdagi asosiy tarmoqlar qaysi bo'lgan ekan? To'qimachilik, temirchilik hamda yog'och uymakorligi. Ichki va tashqi savdoda. Ichki savdo haqida sizga qisqacha aytib o'tishim kerak. Ichki savdoda albatta shariat qonun qoidalari asosida amalga oshirilgan. Agar savdogar o'sha tarozini urib aldayotgan bo'lsa, u unga qanday jazo berilar edi? Eshakka teskari o'tkazilgan holda, u kun bo'yi bozor atrofi yoki yaqin o'rtadagi ko'chalarda sazoyi qilingan holda, men shayton yo'liga kirib o'g'irlik sodir etdim deb hayqirib yurishi shart bo'lgan ekan aziz o'quvchilar. Mana shunday ichki savdoda asosan shariat qonun qoidalari, islom odob axloq qoidalari asosida ichki savdo ishlari yuritilgan ekan Buxoro amirligida. O'sha bozordagi tosh tarozi yoki uzunlik o'lchovini ham nazoratga olib boruvchi lavozim rais yoki muhtasib deb atalar ekan. Tashqi savdoda esa asosan qaysi davlatning ulushi ko'payibdi? Rossiya davlatining ulushi 1864-yilga kelib necha foizga ko'tarildi aziz o'quvchilar? 42% ko'tarildi. Mana bu sizni tanishtirib o'tmoqchi bo'lgan asosiy mavzularimiz. Mustaqil bajarish uchun esa sizga quyidagi topshiriqlarni beraman. Darslikdagi o'sha Buxoro amirligidagi ijtimoiy-iqtisodiy hayot hamda amirlikdagi shaharlar, ichki va tashqi savdo mavzularini yaxshilab qunt bilan o'qib, savollariga javob berishga harakat qiling. Shuningdek, tarixiy atamalarni albatta zohi daftaringizga bo'lishi kerak bo'ladi aziz o'quvchilar. Demak, Buxoro amirligining ijtimoiy-iqtisodiy hayoti haqida sizda bilim paydo bo'ldi va darsimiz o'z maqsadiga erishdi. E'tiboringiz uchun rahmat, xayr, salomat bo'ling. Здравствуйте, ребята. Я рада вновь приветствовать вас. Начинаем урок русского языка. Я надеюсь, что вы приготовили учебники, тетради, рабочие словарные, ручки. Сегодня мы с вами продолжим изучение второстепенного члена предложения «Обстоятельства». А тема урока – «Как указать на причину действия». Ребята, мы продолжаем изучение обстоятельства как второстепенного члена предложения. Обстоятельства причины. Второстепенный член предложения обозначает причину, повод, мотив, основание совершения действия и проявление признака действия. Отвечают обстоятельства причины на вопросы «почему?», «от чего?», «по какой причине?». Обратимся, ребята, к примерам. «Почему?» «Почему-то не спится». От чего? Из-за засухи. По какой причине? По причине болезни. Хочу, ребята, напомнить, что обстоятельства причины – это сабаб холе. Чем же выражаются обстоятельства причины? Рассмотрим их. Обстоятельства причины могут быть выражены существительными в форме косвенных падежей с предлогом. От злости побагровел от злости. По какой причине? От злости. Как видим, обстоятельства причины выражены именем существительным в косвенном падеже. В данном случае в родительном падеже. Сделал ошибку по незнанию.
сделал ошибку по какой причине? По незнанию. В данном случае обстоятельства причины выражено существительным в дательном падеже. Согласился из вежливости. Согласился почему, по какой причине? Из вежливости. Как видим, в данном случае обстоятельства причины выражено существительным с предлогом «из» в родительном падеже. Посидела с горя. Посидела по какой причине? С горя. Здесь обстоятельства причины выражены именем существительным с предлогом «с». С чего? С горя. Существительное стоит в форме родительного падежа. Обстоятельства причины могут быть выражены наречиями причины. Ответил по какой причине? Сгоряча. Делает по какой причине? По неволе. Наступил почему? По какой причине? Нечаянно. Спросил почему? По какой причине? Неспроста. Обстоятельства причины могут быть выражены местоименными наречиями разных разрядов. От чего плачешь? От чего-то веселый? Почему спешите? Почему-то не нравится. В данных примерах, в данном словосочетании, от чего выступает в роли обстоятельства причины, выраженного определительным местоименным наречием. А во втором предложении «от чего-то веселый», «веселый от чего», «от чего-то веселый», обстоятельства причины выражено местоименным наречием, неопределенным местоименным наречием. «Почему-то не нравится». «Не нравится почему?» «Почему-то». Здесь тоже обстоятельства причины выражено неопределенным местоименным наречием. Обстоятельства причины могут быть выражены словосочетаниями. Из-за неимения времени сократили подготовку к соревнованиям вдвое. Сократили подготовку к соревнованиям по какой причине? Из-за неимения времени. Как видим, обстоятельства причины в данном предложении выражено словосочетанием. Обстоятельства причины могут быть выражены деепричастиями и деепричастными оборотами. Заснув в автобусе, он пропустил свою остановку. Он пропустил свою остановку по какой причине? Заснув в автобусе. Как видим, в данном предложении обстоятельства причины выражено деепричастным оборотом «заснув в автобусе». Сосед остался недоволен, услышав нашу просьбу помочь в строительстве ограды. Сосед остался недоволен по какой причине? Услышав нашу просьбу помочь в строительстве ограды. Как видим, здесь тоже обстоятельства причины выражено деепричастным оборотом. Торопясь, она забыла взять с собой зонтик. Она забыла взять зонтик по какой причине? Торопясь. В этом предложении обстоятельства причины выражено одиночным деепричастием. Запомните, ребята. Как же подчеркиваются обстоятельства причины? Обстоятельства причины подчеркиваются на письме чередованием тире и точки. Обстоятельства причины всегда поясняют сказуемое. Обратимся, ребята, к примерам. В жаркую летнюю ночь на сеновале долго не спится с непривычки. Не спится по какой причине? От чего? С непривычки. Как видим, обстоятельства причины поясняет сказуемое «не спится». Не спится от чего? С непривычки. Из-за дождя поникли все садовые цветы, опустив головки вниз. Цветы поникли по какой причине? Из-за дождя. Обстоятельства причины «из-за дождя» поясняет сказуемое «поникли». Отчего мне так важно поговорить с ним об этом случае? Мне важно поговорить. Почему? По какой причине? Отчего? Как видим, обстоятельства причины поясняет сказуемое «важно поговорить». Запомните, ребята. А теперь, ребята, решим лингвистическую задачу.
Составьте предложение по схемам на тему проблемы экологии. От чего, как видите, обстоятельства причины, дополнение, сказуемое, определение, подлежащее, дополнение. Второе предложение. Подлежащее, дополнение, сказуемое, определение, обстоятельства и обстоятельства места. Третье предложение. По какой причине определение, обстоятельства, обстоятельства места, приложение, сказуемое, подлежащее, дополнение. И четвертое предложение. Почему, по какой причине обстоятельства причины, дополнение, сказуемое, дополнение, дополнение. Я уверена, что решение лингвистической задачи, ребята, не вызовет у вас никаких сложностей. Ну что, справились с заданием? А теперь давайте проверим. Итак, первое предложение. Из-за загрязнения окружающей среды нарушается экологический климат планеты. Второе предложение. Загрязнение воздуха происходит из-за вредных выбросов с заводов. У вас тоже так же, ребята? Молодцы. Третье предложение. По причине нерациональной хозяйственной деятельности в бассейне Аральского моря нарушена экология приоралья. И, наконец, четвертое предложение, ребята. Благодаря плантациям саксаула будет остановлено движение барханов. Ну что, ребята, проверили? Ошибок немного? Вы у меня просто молодцы, вы замечательно справились с заданием. А теперь поработаем по технологии соответствий. Предложением, данным в левом столбце, подберите соответствующие по значению обстоятельства причины из правого столбца. Укажите стрелками. Соня вся вздрогнула. Ему хочется кричать. Может, задал вопросик, может, вызывает на откровенность. Она думала, что она одна поняла, зачем он приезжал и не вошел. Женщина насыпала нам полную корзину яблок из своего сада. И в правом столбце, ребята, даны обстоятельства причины, которые вы должны будете вставить в предложение. Ну что, ребята, справились с заданием? Давайте проверим. Итак, Соня вздрогнула от испуга. По какой причине? От испуга. Ему хочется кричать. От радости. Почему? По какой причине ему хочется кричать? От радости. Может, неспроста задал вопросик? Может, вызывает его на откровенность? Она думала, что она одна поняла, зачем он приезжал и от чего не вошел. Растрогавшись, женщина насыпала нам полную корзину яблок из своего сада. Ребята, у вас тоже так же? Молодцы, вы у меня просто молодцы. Вы замечательно справились с заданием. А теперь, ребята, проведем цифровой диктант. Ваша задача – указать номера словосочетаний с обстоятельствами причины. Итак, перед вами словосочетание. Приготовить впрок. Выпалить сгоряча. Встретиться накануне.
Уронить нарочно. Поступить со зла. Задеть сослепу. Забрести далеко. Герой по неволе. Лежать невдалеке. Болтать с дуру. Заниматься допоздна. Отказаться неспроста. Значит, напомню ваше задание, ребята. Ваша задача найти, указать номера словосочетаний с обстоятельствами причины. Ну что, ребята, справились с заданием? А теперь давайте проверим. Итак, приготовить впрок. Выпалить сгоряча. Выпалить по какой причине? Сгоряча. Правильно, ребята. Это у нас словосочетание с обстоятельством причины. Встретиться накануне. Встретиться когда? Накануне. Это у нас словосочетание с обстоятельством времени. Уронить нарочно. Уронить с какой целью? Нарочно. Это у нас обстоятельство цели. Поступить со зла. Поступить по какой причине? От чего? Со зла. Это правильный ответ. Задеть сослепу. Задеть по какой причине? Сослепу. Это тоже правильный ответ. Забрести куда? Далеко. Это у нас словосочетание с обстоятельством места. Герой по какой причине? По неволе. Правильно, ребята, вы правильно догадались. Это у нас словосочетание с обстоятельством причины. Лежать где? Невдалеке. Это у нас словосочетание с обстоятельством места. Болтать по какой причине? С дуру. Это у нас верно, ребята, вы отметили. Обстоятельства причины. Заниматься до каких пор? Допоздна. Это у нас словосочетание с обстоятельством времени. Отказаться по какой причине? Неспроста. Молодцы, ребята. Вы правильно догадались, это у нас обстоятельства причины. Таким образом, правильными ответами являются второе словосочетание, пятое, выпалить сгоряча, поступить со зла, шестое, задеть сослепу, восьмое словосочетание, герой по неволе, десятое словосочетание, болтать с дуру, и двенадцатое словосочетание, отказаться неспроста. Вы замечательно справились с заданием. Молодцы, ребята. А теперь, ребята, я попрошу открыть ваши словарные тетради и записать новые слова, с которыми мы познакомились на протяжении урока. Причина – сабаб. Мотив – сабаб. Основание – асос. Сгоряча – шошма шошарлик блян. Со зла – джахлы устыда. Сослепу – кёр-кёрона. По неволе – бейхтиор. С дуру – ахмакона. Неспроста – бейджис эмас, бекорге эмас. Растрогавшись – тасырланып. Нерациональный – мантыксыз. Экологический климат – экологик ықлым. Ребята, я попрошу запомнить значение и правописание новых слов. Задание для самостоятельного выполнения. Параграф 12. Как указать на причину действия? И письменно выполнить упражнение 103, 104 на странице 45 ваших учебников. Наш урок подошел к концу. Спасибо за внимание. До свидания. До новых встреч. Берегите себя и своих близких. Bonjour chers élèves, aujourd'hui on va commencer avec vous notre cours de français pour les 8e classes. Et aujourd'hui on va apprendre avec vous notre thème suivant. Notre thème suivant qui a le titre L'Ouzbékistan et ses fêtes.
Assalomu alaykum qadrli o'quvchilar. Bugun siz bilan navbatdagi fransuz tili darsimizni boshlaymiz. Demak, bugungi darsimiz 8-sinf o'quvchilariga mo'ljallangan bo'lib, bugungi mavzuyimiz O'zbekiston va uning bayramlari. J'espère que ce cours va sera très facile, comme on sait bien quelles sont les fêtes de notre pays. O'ylaymanki, bugungi darsimiz biz uchun juda ham oson bo'ladi, chunki biz yurtimizdagi barcha bayramlarni siz bilan juda ham yaxshi bilamiz. On commence, faites attention. Comme toujours, on va commencer avec vous notre cours par faire un petit planning de notre cours. On va vérifier vos devoirs à la maison. On va parler de la fête nationale. Dans la partie de grammaire, on va continuer à apprendre les pronoms relatifs en français. Et bien sûr, dans la partie de civilisation, on va découvrir la fête de l'indépendance. Demak, qadrli o'quvchilar, bugun siz bilan darsimiz jarayonida milliy bayramimiz, ya'ni 1-sentyabr mustaqillik bayrami haqidagi dialogni o'rganib, tarjima qilamiz. Darsimizning grammatik qismida siz bilan fransuz tilidagi nisbiy olmoshlar mavzusini yanada chuqurroq o'rganamiz. Darsimizning madaniyat sahifasida siz bilan O'zbekistondagi mustaqillik bayrami va uning qanday nishonlanishi haqida fransuz tilida gaplashamiz. Si vous êtes prête, on commence avec vous. Bon, je vous propose de commencer notre cours par la lecture du dialogue qui est proposé dans votre manuel de français. Bugungi darsimizda siz bilan kitobingizda berilgan dialogni o'qib tarjima qilishdan boshlaymiz. Allez, on commence la lecture. Nadira, quelle est la plus grande fête de ton pays? C'est le jour de l'indépendance? Oui, le 31 août en 1991, l'Ouzbékistan a été créé, a été proclamée république indépendante. Et depuis ce jour-là, le 1er septembre, on célèbre le jour de l'indépendance. Et comment se passent les festivités, comme le 14 juillet en France? Elle lui ressemble beaucoup. Le 31 août, dans la soirée, vers 19h, le président de la République fait un long discours adressé au peuple. Puis, un grand concert est offert à la population dans lequel toutes les régions de la République sont représentées. Comment se termine cette belle journée? Par un énorme feu d'artifice qui émerveille petits et grands. Et le 1er septembre, toute la journée, du matin au soir, le peuple continue de faire la fête en se promenant, en chantant, en s'amusant. Ah, ça me plaît beaucoup, je voudrais bien y assister. Demak, siz bilan Nodira va Elena o'rtasidagi dialogimizni tarjima qilishni boshlaymiz. Nodira, mamlakatingizdagi eng katta bayram bu qaysi? Bu mustaqillik bayramimi? Ha. 31 avgust 1991 yil O'zbekiston o'zini mustaqil respublika sifatida e'lon qildi va bu kundan e'tiboran 1-sentyabr mustaqillik kuni sifatida nishonlanadi. Bu bayram qanday nishonlanadi? Xuddi 14-iyulga o'xshabmi Fransiyadagi? Albatta, ular bir-biriga juda ham o'xshash. 31 avgust kuni kechki bayramda Soat 7:00 yaqin O'zbekiston Respublikasi prezidenti O'zbek xalqiga bag'ishlangan bayram tabrigini e'lon qiladi. Shundan keyin respublikaning barcha viloyatlari qatnashgan bayram konserti boshlanadi. Bu ajoyib kun qanday yakun topadi? Albatta, katta-yu kichiklarni ruhlantiradigan juda ham ko'p mushakbozlik bilan yakunlanadi. 1-sentyabr kuni bo'lsa, butun kun davomida bayramni nishonlash uchun aylanishlari, qo'shiqlar kuylashi va vaqtichoqlik bilan kunni o'tkazishlari mumkin. Bu menga juda ham yoqdi. Men unda ishtirok etishni xohlar edim. Comme vous voyez, on a lu avec vous le dialogue, on a traduit. Maintenant, on continue avec vous notre cours en donnant une petite information sur le jour de l'indépendance de l'Ouzbékistan. Albatta, matnni o'qib tarjima qilgandan keyingi asosiy vazifa men bugungi vazifamizdan biri, ya'ni O'zbekistondagi mustaqillik kunini haqida ma'lumotni fransuz tilida o'rganamiz. J'espère que vous appreniez comment il faut parler de cette journée en français.
Demak, siz bu matnni o'rganish bilan fransuz tilida mustaqillik kuni haqida bemalol gapira olishingiz mumkin. Le 1er septembre est la journée de l'indépendance en Ouzbékistan, la plus grande fête, la fête la plus honorée dans le pays. Cette journée marque la date de la réalisation du rêve séculaire de la liberté du peuple. C'est grâce à l'indépendance que l'identité nationale, l'honneur et la dignité du peuple sont renés, que le pays s'assure la stabilité et le développement ainsi que le bonheur du peuple, que s'érige une base solide pour l'avenir prospère de nos enfants futurs. Demak, albatta bu matnda mamlakatimizning mustaqillikka aynan nimalar uchun erishganligi, bu albatta kelajakimizda, ya'ni yoshlarimizning mustaqil erkin hayotda yashashlarini ta'minlash uchun qilingan eng katta qadamdan biri ekanligi ta'kidlanadi. Je voudrais bien que vous appreniez ce texte encore une fois pour pouvoir parler de la journée de l'indépendance en Ouzbékistan. Et maintenant, on continue avec vous notre leçon en posant des questions. Je voudrais que vous écriviez ces questions dans vos cahiers. Demak, endi matn bo'yicha quyidagi savollarni daftaringizga yozib olishingiz lozim. La première question. Quel anniversaire de l'indépendance de l'Ouzbékistan allez-vous fêter cette année? Bu yil O'zbekistonda mustaqillik bayramining nechchi yilligi nishonlanadi? La question suivante, comment vous préparez-vous à cette fête? Bu bayramga qanday tayyorgarlik ko'rasiz? Et la dernière question, parlez-en en classe à vos copains et écrivez une composition au même sujet. Aynan bu savollarga, ya'ni bu mavzuga asoslangan holatda 100 so'zdan iborat bo'lgan insho yozish lozim. Si vous avez bien recopié ça, on continue notre leçon. Agarda siz savollarni ko'chirib olgan bo'lsangiz, darsimizni davom ettiramiz. Comme vous souvenez très bien, à la leçon précédente, on a commencé à apprendre les pronoms relatifs en français. Agarda esingizda bo'lsa, siz bilan o'tgan darsimizda fransuz tilida nisbiy olmoshlarning ishlatilishini ko'rib chiqqan edik. Bugun siz bilan aynan bu mavzuyimizni davom ettiramiz. Si vous vous souvenez bien, en français, il y a les pronoms relatifs simples et composés. Xuddi bilganimizdek, fransuz tilida murakkab va oddiy nisbiy olmoshlar bor. Hozirda siz bilan oddiy nisbiy olmoshlarni takrorlaymiz. Ce sont le pronom relatif qui, le pronom relatif que, le pronom relatif dont et le pronom relatif où. À la leçon précédente, on a appris avec vous les pronoms relatifs qui et que. Et aujourd'hui, on va apprendre avec vous les pronoms relatifs dont et où. O'tgan darsimizda esingizda bo'lsa, siz bilan nisbiy olmoshlarimiz qi va qo olmoshlarini ko'rib chiqqan edik. Bugun siz bilan darsimizda dong va u olmoshlarini to'liq o'rganamiz. Fait attention. Aujourd'hui, on va apprendre le pronom relatif dong et pourquoi on utilise dong les phrases. Dans les phrases, on utilise dong pour remplacer les mots avec la préposition de plus non, pour remplacer une personne et pour remplacer dans les phrases une chose. Par exemple, je vous ai parlé de cet homme. Men sizga bu inson haqida gapirgan edim. Voilà l'homme dont je vous ai parlé. Aynan bu odam haqida men sizga gapirgan edim. Comme vous voyez ici, le verbe parler de cet homme, de plus non, on utilise ici le pronom relatif don. Aynan bu gapimizdan kelib chiqadigan bo'lsak, de predlogi va undan keyin ot so'z turkumiga oid so'z ishlatilganligi uchun gapimizda nisbiy olmosh don ishlatilyapti. Il y a encore des phrases. Il y a des animaux dont j'ai peur. Albatta don nisbiy olmoshi yana bizda o'zidan keyin do predlogini talab qiluvchi fe'llar ishlatilinadi. Par exemple, avoir peur. De. Il y a des animaux dont j'ai peur. Men qo'rqadigan hayvonlar ham bor. Ya'ni qanday qo'rqadigan dont j'ai peur. Il a un fils dont il est très fier.
U faxrlanadigan o'g'li bor. Qanday o'g'li? Faxrlanadigan. Aynan bu nisbiy olmoshlarimiz o'zbek tilida sifatdoshlarga to'g'ri keladi. Voilà le livre dont l'auteur est très célèbre. Mana bu kitob aynan uning muallifi juda ham mashhur. Demak, bu kitobning muallifi juda ham mashhur. Ya'ni muallif aynan kitobga tegishli bo'lganligi uchun bu yerda biz dont nisbiy olmoshini ishlatamiz. Keyingi nisbiy olmoshimiz le pronom relatif suivant c'est où. On utilise le pronom relatif où pour marquer de temps et le lieu pour remplacer les compléments de lieu et les compléments de temps dans les phrases. Par exemple, le parc où je vous ai vu. Aynan bu parkda men sizni ko'rganman. Ya'ni bu park, ya'ni qaysiki men unda sizni ko'rdim. Ya'ni u nisbiy olmoshi aynan joyga nisbatan ishlatilyapti. Le pays d'où je viens. Aynan men kelgan mamlakat. Men kelgan mamlakat bu yerda d'où nisbiy olmoshi ishlatilyapti. Le banc où je suis assis. Men o'tirgan o'rindiq. Qaysi o'rindiq? Men o'tirgan. Ya'ni bu yerda biz joyni ko'rsatish uchun u nisbiy olmoshini ishlatdik. Maintenant, on va regarder les exemples pour observer quand le pronom relatif ou remplace le complément de temps. Endi siz bilan aynan vaqtga nisbatan ishlatilmish holatlarini ko'rib chiqamiz. Le jour où il est arrivé. Aynan u kelgan kun. Qaysi kun? U kelgan kun. Ya'ni vaqtga nisbatan la semaine où il était fatigué. Aynan u juda ham charchagan kun. Demak, qaysi kun? U juda ham charchagan hafta. Il est sorti au moment où j'entrais. Men kirganimda u chiqqan payt. Demak, bu yerda biz vaqtga nisbatan nisbiy olmoshini ishlatdik. Faites attention à ces phrases. Maintenant, je vous propose de faire une petite activité concernant notre thème d'aujourd'hui. Endilikda siz bilan aynan nisbiy olmoshlar bilan bog'liq bo'lgan kitobimizda berilgan mashqni bajaramiz. Ici, il faut continuer les phrases correctement. La phrase A, B, C et plusieurs réponses sont possibles. Demak, A, B va C variantda berilgan gaplarimizga mos ikkinchi qismni topishimiz lozim. Demak, birinchi gapimizni o'qiymiz. Michel ne connaît pas l'entreprise. Michel bu tashkilotni bilmaydi. Ya'ni Michel bilmaydigan tashkilot. B. Nous avons acheté un appartement. Biz uy sotib oldik. Elle va dans une bonne école. U juda ham yaxshi maktabga boradi. Demak, jadvalimizning ikkinchi qismida berilgan gaplarni tarjima qilamiz. Qu'on va louer à un étudiant. Biz bir talabaga ijaraga bermoqchi bo'lganmiz. Aynan u yerda sen ishlaysan. Aynan u yerga bizning oilamiz yaqinda may oyida ko'chib boradi. Yarim tayyor mahsulotlarni ishlab chiqaradigan. U yerda 5ta xona va 1ta balkon bor. Aynan u yerda juda ham do'stlari bor. Maintenant on commence à répondre ensemble. Comme vous voyez, pour la phrase suivante, c'est A. Où tu travailles? Michel ne connaît pas l'entreprise où tu travailles. Michel, sen ishlaydigan tashkilotni bilmaydi. Qaysi tashkilotni sen ishlaydigan? La réponse suivante, c'est B. Nous avons acheté un appartement où notre famille va emménager en mai. May oyida bizning oilamiz ko'chib boradigan yangi xonadonni sotib oldik. Qaysi xonadonni? Ko'chib boradigan. La phrase suivante, c'est la réponse A. Michel ne connaît pas l'entreprise qui produit les prêt-à-porter. Demak, Michel yarim tayyor mahsulotlarni ishlab chiqaradigan tashkilotni bilmaydi. La réponse suivante, c'est B.
Nous avons acheté un appartement qui a 5 pièces et un balcon. Biz 5 ta xonasi va 1 ta balkoni bo'lgan xonadonni sotib oldik. Qanday xonadon? 5 ta xonasi va 1 ta balkoni bo'lgan. La réponse C, elle va dans une bonne école où elle a beaucoup d'amis. U aynan do'stlari ko'p bo'ladigan maktabga boradi. Si vous avez bien compris ce thème, j'espère que vous pourrez utiliser les pronoms relatifs dans les phrases comme vous faites des phrases en français. Umid qilamanki, siz bugungi mavzuyimizdan keyin fransuz tilidan nisbiy olmoshlarni to'g'ri ishlata olasiz. Et avec ça, chers élèves, on va finir notre leçon d'aujourd'hui avec vous. Et le devoir pour la leçon suivante, ça sera de faire l'activité 4 à 5 à la page 62 et répondre aux questions qui sont posées aujourd'hui pendant le cours. Qadrli o'quvchilar, shuning bilan bizning bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetib, sizga keyingi darsimiz uchun mustaqil topshiriqni topshiraman. Demak, mustaqil topshiriqning vazifalari shulardan iborat. Kitobimizda berilgan 62-sahifadagi 4-va 5-mashqlarni bajarish va albatta bugungi darsimiz jarayonida matn bo'yicha berilgan savollarga to'g'ri javob berishingiz lozim. J'espère que vous comprenez bien ce qu'on a parlé aujourd'hui avec vous et j'espère que vous pourrez faire votre devoir à la maison à l'aide de votre professeur de français et à l'aide de vos parents. Et je vous souhaite beaucoup de courage et une bonne santé dans vos études. Au revoir, à la prochaine fois.